Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarga navbatdagi уголок larimiz обзор ini taklif qilamiz. Bu уголок imizni uzunligi 430 ga 220, ikki xil rangida bor. Yog'ochlari 100% сосна yog'och, сиденья lari 28 плотность da bo'lgan. Ha, e'tibor bera olasizlar. Bu уголок imizni O'zbekiston bo'ylab доставка si ichida 575 dollar qilib beramiz. Navbatdagi уголок imiz кожаный bo'ladi. Bitta kreslosi bor. Уголок imiz 220 ga 320 bo'ladi. Kreslolari bilan komplekt. Bu yana bitta modelimiz. Кожаный уголок imizni katta razmerdagisi. Bunisi 430 ga 230. Кожа lari ham o'ta sifatli. Xudo xohlasa. Bu уголок larimizni O'zbekiston bo'ylab доставка si ichida 500 dollar qilib beramiz. Xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Nomerlarni pastda qoldirib qo'yamiz.